Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Jizzax Politexnik instituti elektromexanika va radioelektronika fakulteti, radioelektronika kafedrasi. Katta o'qituvchisi Musabay Akmal Ustozovich, elektronikada kompyuterli modellash fanidan elektrovorbej dasturida elementlar kutubxonasi mavzusida ma'ruza mashg'ulotini o'tib beraman. Buning uchun bizga elektrovorbej dasturini ish holati kerak bo'ladi. Elektrovorbej dasturini ishga tushirish uchun demak, pulse tugmasini elektrovorbej dasturini bosamiz, mana ishga tushib boshladi. Demak, bu elektrovorbej dasturining ish holatidagi ko'rinishi, mana bu holatimiz, bu ishchi oynasi deb ataladi. Bu yerda menyular qatori, biz foydalanadigan qator, bugungi o'tadigan tushunchamiz esa sichqoncha tugmasi ko'rinayotgan holatdagi 13 ta oiladan yoki guruhdan iborat deb olishimiz mumkin bo'ladigan komponentlar, elementlar, komponentlar bazalari yoki oilalari guruhlaridan iboratdir. Demak, bu yerda biz oldingi darslardan ham xabarimiz borki, ixtiyoriy elementni tanlash uchun sichqonchaning kursorini o'sha nuqtaga olib borib, sichqonchaning chap tugmasini bosish kifoya qiladi. Ixtiyoriy tugmani sichqonchani olib borib bosadigan bo'lsak, shu ko'rinishdagi plitka hosil bo'ladi. Bu plitkani biz elektrovorbejning qulayligi ixtiyoriy nuqtaga joylashtirishimiz bir necha xil elementlarni tanlash imkoniyatining paydo bo'lishidir. Xohlagan paytda keragicha olib, uni o'chirib, X nuqtasini bosish yoki olgan nuqtani qaytarib chap tugmani bosish orqali yo'q qilish imkoniyatimiz mavjud bo'ladi. Demak, bu guruhlar 13 ta guruhga bo'linadi. Bu guruhlarimiz bir-biriga yaqin, bir-birining funksiyasiga yaqinroq funksiyaga ega bo'lgan elementlar tashkillashtirish, elementlarni bir joyga to'plash orqali guruh yoki oila sifatida 13 ta guruhga ajratilgan. Demak, bu yerda birinchisi source guruhi hisoblanadi. Source guruhi bu manba signallar, manba degan ma'noni anglatadi. Signallar manbasi. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin bo'lgan ko'proq ishlatadiganimiz zazemleni, ya'ni yerga ulash nuqtasi, batareyka, ya'ni o'zgarmas tok manbasi. O'zgaruvchan tok manbasi ko'rinishdagi elementlarimiz mavjud bu holatda. Demak, buni bosamiz. Mana 3 tana holatni belgiladi. Agarda Ctrl A bilan belgilash orqali hammasini delete tugmasi orqali o'chirish mumkin. Endi ikkinchi bo'lim bu basic guruh oilasi hisoblanadi. Bu basic degani basic elementda passiv komponentlar va kommunikatsion komponentlar tashkil topgan. Bularga mana qarshilik, kondensator, induktiv xaltak, transformator, qutbli kondensatorlar, sig'im o'zgaruvchan kondensatorlarni misol tariqasida olishimiz mumkin. Bu ikkinchi guruh elementlari. Uchinchi guruh elementlariga diodlar, zener diodi, led lampalar, qarshiliklar ko'prigi hosil bo'lishi kiradi. Uchinchisiga, to'rtinchi guruhga tranzistorlar. Bu yerda tranzistorlarimizdan NPN ko'rinishi yoki PNP ko'rinishi maydonli tranzistorlardan tashkil topgan. Keyingisi analog IC oilasi. Bu analog bo'limida raqamli ko'rinishdagi analog ko'rinishdagi mikroskemalar joylashgan. Ikkinchi keyingi bo'limimiz mikset bo'limi hisoblanadi. Bu mikset bo'limida aralash tipdagi mikroskemalar joylashgan. Keyingisi digital. Bu raqamli mikroskemalar joylashgan holat. Ixtiyoriy bittasini tanlash orqali mana bu yerda biz raqamli sxemalarning biror ixtiyoriy ko'rinishini tanlashimiz mumkin. Sxemaga moslashuvchida. Keyingisi logic gate. Logic gate bo'limida bu bo'limda biz ishlatiladigan mantiqiy elementlar joylashgan, mantiqiy mikroskemalar joylashgan. Mana ko'rib turibsiz, H elementi. Mana H'ning qanday ko'rinishdagi mavjudliklari. Yoki yo'q elementi, yo'q H elementi, yo'q yoki elementi, yo'q elementi, maxsus yoki elementi. Yoki bu tomonni tanlashimiz mumkin. Bu ikkita kirishga ega bo'lgan H elementi. Xuddi shunday ko'rinishda tanlash imkoniyati mavjud. Keyingisi digital. Bu yerda
Digital IC-ədə bunun digital sxemalar yerləşən bölüm hesablanır. Onda mikro sxemalar yerləşən yerə. İkilasdan fərqi mana şu bunda kattaroq sxemalar yerləşənliyi ilə fərqlənir. Kəngisi indikator bölümü. İndikator bölümündə ikidə ölçüm asbabı, yəni voltmetr və ampermetr yerləşən. Ondan təşqəri lampa, probnik lampalari, 7 elementli displeylar joylashgan. Keyingisi, keyingi bo'limimiz kontrol bo'limi. Bu bo'limda biz ishlatiladigan elektron o'lchov asboblari joylashgan hisoblanadi. Keyingi bo'limimizda bu bo'limda aralash tipdagi komponentlar joylashgan. Va oxirgi elementimiz bu instrumentlar bo'limi hisoblanadi. Bu instrumentlar bo'limida ko'rib turibsizki, demak bu yerda birinchisi masalan uchun multimetr. Bu demak amper tok kuchini, kuchlanishni, qarshilikni yoki desibellarda shovqinni o'lchashga mo'ljallangan qurilma hisoblanadi. Keyingimiz yana misol uchun bu yerda demak undan tashqari signallar generatori, mana signallar generatorida demak olishimiz mumkin bo'lgan tushunchalar bular demak garmonik ko'rinishdagi yoki uchburchak ko'rinishdagi yoki to'g'ri burchakli ko'rinishdagi signallar hosil qilishimiz yoki keyingisi osillograf. Osillografni ham mana bosib ko'rsatishimiz mumkin. Osillografda ham demak biz ishlatiladigan ko'plab holatlar bor. Keyingisi body plotter holati. Body plotterda ham xuddi shu ko'rinishda biz instrument bo'limidan tanlab olishimiz mumkin. Demak bu bizning bugungi o'tadigan elektron vorbej dasturidagi elementlar kutubxonasi mavzuimiz edi. Darsning oxirida sizlar bilan quyidagi savollar nazari savollariga javob topamiz. Topishimiz kerak bo'ladi. Demak, elektron vorbej dasturining elementlar kutubxonasi nima ekan o'zi? Ikkinchi savol, elementlar kutubxonasi qanday oilalardan yoki guruhlardan tuzilgan? Uchinchi savol, elementlar kutubxonasining qulayliklari nimadan iborat? Qanday qulayliklarga ega degan ma'noda. To'rtinchisi, elementlar nimaga asoslanib oilalar yoki guruhlarga ajratilgan? Rahmat, e'tiborlaringiz uchun salomat bo'ling.